Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, chorva qoramol ishqibozlari va halol baraka obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun 26 sentyabr, hafta kuniga juma, 2025-yil. Biz Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz. Shu yerda mana ikki bosh semental buqalarimiz bor, originallari. Shularni video обзор ini qilib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Videomiz yoqsa, albatta like tugmasini ayamaysizlar, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Mollarimizni bir chekkadan ko'rsatishni boshlaymiz. Mana shu buqamizga kelamiz. 13-14 oylik buqa, hali tish buzmagan jonivor. Bo'y bastiga keladigan bo'lsa, 1.45, orqadan o'lchanganda plyus, hurmatli obunachi. Oldi bilan orqa 5 santimetr farq qiladi. Uni hamma yaxshi biladi, hurmatli obunachilar. Mana orqa qismlari. Mana ko'ringlar, mana. Inshaalloh. Живой вес bilmaymiz, живой вес tortilmagan, taxminan chamalayverasizlar живой вес ini. Mana kalla qismlarini ko'ryapsizlarmi? Hali bola jonivor, kallasidan ham ko'rinib turibdi-yu mol. Mana bunaqa yollaridan ko'rsatinglar mana. Boshqa dunyo. Zo'rini olaman, mana zo'rini boqaman deganlarga, mana zotga deysizlarmi, qurbonlikka tashab qo'yishga ham zo'r narsa bu, xudo xohlasa. Bungacha tishamiz qurbonlikgacha. Mana ikkinchimiz, hurmatli obunachilar. Buni o'zi hali 1 yoshga to'lmagan. Mana bola narsa bu ham. Ko'ringlar. Ha, qaranglar turuvini. Voy jonivor. Bo'yiga keladigan bo'lsa, bo'yi 1.35 plyus buniki. Baqbaqalarni qaranglar. Ikkalasida ham mana shunaqa baqbaqalar. Bu gardondan chiqqan baqbaqalar mana. Mana oyoqlarni to'sirliklarini ko'ryapsizlarmi? Jonivor. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'p kuttirmagan holda bularni narxiga keladigan bo'lsa, narxlarni yavash-yavash aytamiz, xudo xohlasa ozgina-ozgina xayrini qilib beramiz aytilayotgan summadan. 48 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar. Ana 60 million, 70 million demaymiz, mana 48 million so'm kami bor. Mana bunimizga 40 million so'm kami bor. Bunimizda 40 million. Telefon nomerlarini описание da qoldiramiz, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Kelib ko'rganinglarga yetmaydi, hurmatli obunachilar. Kelib ko'rib, sinab olsanglar, baribir boshqa narsa. Orqalarni ko'rasizlarmi? Karabil. Boshqa dunyo ikkalasi ham jonivorlar. Hayt, hayt, hayt. Mana buni ham ust qismlari. Ikkalasi ham bir-biridan o'taman deydi jonivorlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz biz. Dastlabki xizmatlari 12 ta viloyatga bor. Muammosiz u. 12 ta viloyatga bemalol yetkazib beramiz. Bittasini olsanglar ham, ikkitasini olsanglar ham, albatta kelishilgan holda dastlabki. Narxlari mana kichkinasi 40 million so'm, kattasi 48 million so'm kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar, ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Hammaga rahmat.